Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan yana Valijon Abdullayev. Mana bahor oylari ham kelib, Ramazon ham mehmon bo'lib qoldi. Bugun 7-mart. Daladagi qulupnaylar holatini bir ko'rsatmoqchi bo'ldim. Bu ikkita qatorimizga agrovolokno yopilgan. Hozir farqini tushuntirib beraman. Ochiqqa shunday avgustda, sentyabrda boshida ekilgan, shunday qoldirganmiz. Hozir mana bular baqvat bo'lib, g'o'ralab 2-3tadan shoda chiqarib yuborgan. G'o'ralab baklari mana katta bo'lib, gullari ham yirik bo'lib, aksariyati g'o'ralagan. Tanob chiqarib yuboryapti, tanoblarni uzyapmiz, tozalab. Birinchi gullari sovurganlari bo'ladi. Mana mundaqlari sovurgan bularni. Keyingi chiqaradiganlari mana pastdan qolganlari yaxshi bo'lib ketaveradi tabiiy holatda. G'o'ralab. Bular mana katta baklilari, mana bu tomonlarda ham ko'radigan bo'lsangiz. Eslatib bo'laman, bular Kingsbury, 4-ta katta. Katta bo'lib mana. Bular oddiy holatda ekilgan, kuzda salapan yopib qo'yib turib, agrovolokno ustiga yopib tashlangan. Agrovolokno ham ancha foydasi bo'ldi. Aqalli bir hafta 10 kun bo'lsa ham foydasi bo'ladi. Mana bu tomonimiz salapan yopilgan. Mulcha qilingan, lekin agrovolokno yopilmagan. Bularga holat. Bu yoq baraqlab turibdi, bu yoq ancha nozikroq. Bunda ham o'ralar borki, lekin baklar sal kichkinaroq, har qalay ancha qovlamagan, kichkinaroq. Shunday bo'ldi. Bunisi ham mana shunaqa. Baklar nozikroq, gulladi bu ham. Şu bir hafta 10 gün farkı var ki onu, agrovolokno'nun farkını düşündürmek için. Yani bu Albion. Bu yana şimdi halette koyan. Agrovolokno'nun yapmaya gelmemiz bunge. Şimdi Albion bizge sadece iki rak başdan sembol olur. Sebep yaz gekeleri buladı. Yani bu yana bakları katta bulup. Albionlar bana kadar şodanı özü premo çıkarardı. Şoda çıkarıp bir gün çıkarmaydı, premo gül çıkarardı. Kare eskiden başkası şuna kadar hamasını. Bu 6,5 sotiylik gibi bitta tandon hisobida albion. Endi Murano. Bu yerda Muranomiz bor. Murano ham mana tabiiy holatda ekilgan. Baklari chiroyli bo'lib, gullab, o'ralab chiroyli bo'lib turibdi. Endi inshaalloh bu quvvatini saqlab tursa, kech kuzgacha puli hosil beradi. Endi Muranoni tandon qilganimizni ko'rsatmoqchiman. Besh shamol ko'tarib yubordi, endi bizga farqi ham yo'q. Bu Muranolar uje pişiş arafasiga kelib qolyapti. Mana o'ralari katta bo'lib. Tandon qilib turib. Tandon qilib anaqa ichkiga qilsangiz ham undan ham yetta bo'ladi. Bir oy farq qilishingiz mumkin. Mana. Keyin yana bitta narsa, ko'pchilik bu Muranoni ko'chatdan so'rayotgan edi. Murano, Kingsbury'ga o'xshatadi. Yirik bo'ladi. Birinchi tanoblarni oldirib yubordik. Va bu yerda mana tanoblar chiqyapti, katta. Ko'chat kerak bo'ladigan bo'lsa, ko'chat qilib berishimiz mumkin Muranodan. Uni zakazamo bo'lganmiz. Qancha ertaroq qilib bersa shuncha yaxshi deb so'rashyapti. Kasetni 48 tali kasetniga inshaalloh ko'chat qilib beramiz. Endi sizlarga nariyoqdagi boshqa kareskilarni ko'rsatamiz. Baklar shapaloqdek bo'lib, hosillarni ham katta qilaman. Kareski sotlarimiz. Uje bo'zarishga ham kelyapti bular oldi. Eslatib o'tamiz, bu bez atapleni tabiiy holatda oddiy yuqqa salofan yopganmiz. Salofanni ham yuqqaroqini yopgan edik. Baklar katta bo'lib, uje mana shu bitta tutdan bemalol anchagina hosil olsangiz bo'ladi. Yirik bo'ladi. Narxlar ham hali stabilni turibdi. Jad narxlarim tushib ketgan yo'q hali. Shapaloqdek baklar. Katta bo'lib mevalari. Natijasi inshaalloh juda yaxshi. Bularni bir tanchi hosilini olib olamiz. Keyin hozirgi shodalarni olib turamiz. Keyingi shodalardan inshaalloh
kasetniki ko'chat qilib beramiz. Bir qizarishdan bo'lib qo'yadi issiqlik uchun. Shunday holat. Tan joyinglar sog' bo'lsin. Hammamizga kelayotgan Ramazon iydi Ramazon muborak bo'lsin. Allah'a emanet olun.